yo'ldan foydalanish haqlariga ham shariatimizda alohida e'tibor berilgan har birimiz deyarli har kuni ko'chaga chiqamiz gohida ko'chada dam olib suhbatlashib tursak gohida yo'lovchi bo'lamiz ba'zan haydovchi bo'lsak ba'zan xizmat ko'rsatuvchi bo'lamiz dinimiz ko'rsatmalari bu holatlarning har biri uchun ularni o'rganib amal qilib jamiyatimizda chiroyli xulqlar va o'zaro muhabbat tarqalishiga sabab bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida iyakum val julusa bit turuqot dedilar ko'chalarda o'tirishdan saqlaninglar dedilar bora shunaqa insonlar nima qilishni bilmaydida ko'chada o'tganni o'rog'ini ketgan ketmonini urib o'tiradi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaytardilar lekin sahobalar so'rashdi ey ollohni rasuli ko'chada gaplashib turishga majbur qolamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki ko'chada o'tirish zarur bo'lib qolsa yo'lning haqqini beringlar ey allohni rasuli yo'lning haqqi nima degandilar ko'zni tiyish aziyat berishdan tiyilish salomga alik olish yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarish bu yo'lni haqqi dedilar mayli yo'lda turamiz yuramiz ha bekatda turamiz avtobusda yuramiz farqi yo'q bunday vaqtda o'zini haqqi borligini payg'ambarimiz aytdilar birinchi masala aziyatdan tiyilish deylik moshinangiz bor yo'l yurib ketyapsiz mahalla bo'lsin katta ko'cha bo'lsin farqi yo'q piyoda va ulovda yo'lda o'tuvchilarga xalaqit qiladigan holatda turish bu aziyat bu bor shunaqa insonlar farosat ishlamaydi ko'cha tor moshinani shundoq qo'yib qo'yganki na moshina o'ta oladi na odam o'ta oladi o'ylamaydiki to'xta mani ishim hali besh o'n daqiqa bitmaydi bizda o'zbekchilikda hozir shu do'konga kirib chiqing deydi bo'ldi shu bilan vaq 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 gaplashadi o'n minut ko'chadagi odam signal berib ey parosatingga deydi bu uchun katta aql kerak emasku shundoq joyga qo'yingki moshina ham o'tsin odam ham o'tsin sizni so'kib o'tib ketmasin bir soat gaplashmaysizmi do'konga kirib demak payg'ambarimiz aziyat bermang degani bugungi kunga misol qilib oladigan bo'lsak shundoq moshinni qo'yishimiz kerakki insonlar aziyat chekmasin yo shunaqa odamlar bo'ladi birovni eshigini tagiga turib olib gaplashaveradi endi o'sha uy agar muslima bir xonadoni bo'lsa muslima yashaydigan xonadon bo'lsa u chiqmoqchi bo'lsa o'sha erkaklar ketmaguncha chiqolmaydi endi u nomahram erkakni oldiga chiqmay deydida kutib turaveradi bular gaplashib turaveradi bu ham aziyat siz shunday bir ko'chada gaplashadigan joyni tutingki tanlangki o'sha şey, xonadonga zarariniz yetmasin chiquvchisiga ham zarar yetmasin kiruvchisiga ham zarar yetmasin bu oddiy narsa lekin aslida musulmonni odobi bu axloqi bu biz o'rgatilarda eshikni taqillatsang to'g'riga qarab turmagin deyilardi eshikni ochadigan eshikni nega desa eshikni shundoq ochsanu ichkarida bir ayol kishi bo'lishi mumkin kiyimda bo'lishi mumkin ba'zida kiyimi yupun bo'lishi mumkin shunga nazaring tushib qolmasin keyin <gün> u ayol ham hijolat bo'lmasin mani kiyimim yupinda ko'rib qoldi demasin qandoq turish kerak desa eshikni taqillatgandan keyin darvoza ochiladigan yon tarafiga ka buyoqqa qarab turgan uyni egasi chiqqanda hijolat bo'lib qolmasin degan narsani bobolarimiz o'rgatgan bu ham oddiy narsa lekin agar shu oddiy narsaga e'tibor bermasak butun umr hijolat bo'ladigan ham narsa bo'ladi odamlarga tili bilan aziyat bermasin jumlasidan maqsad nima desa qo'pol so'zlash odamlarni ortidan yo yuziga ayblash masxara qilish haqorat qilishdan tiyilsin degan ko'chada demak yurar ekansiz birovga zararingiz yetmasin birovni so'kmang qalbini og'ritmang hali ko'p shu eslaymanda mahallalarda hali ham bor bu atrofda ko'rmadim ko'rmay lekin ba'zi bir mahallalarda ko'rib qolamiz shu odamlar karta narda o'ynab o'tiradigan odamlar bo'ladi vaqtini nima qilishini bilmaydigan odamlar ular man aytamanki bularni jannatning kaliti bo'lsa kerak bularda deyman mundoq so'rasangiz shu odam ibodat qilarmikan yo'qmi qazo namozlarimiz yo'qmi azizlar oramizda hammamiz balog'atga yetish bilan namoz boshlaganmizmi qazolarimiz juda ko'p ro'za farz bo'lishi bilan ro'za tutganmizmi qazo ro'zalarimiz bor yo biror bir gunohimiz qolmadikmi hammasiga tavba qilib qo'ygan bo'lsak yo'q gunohlar har kun qilamiz kerak bo'lsa vaqtingiz bo'lsa qazoningizni o'qing vaqtingiz bo'lsa hech bo'lmasa oilangizga foydangiz yetsin ana shu insonlarni o'tirishi yoshlarni tarbiyasiga buzuq bu ta'sir qiladi qariganimizdan keyin kunimiz shu narda bilan kartaga qolar ekan degan xulosaga keladi yo'q ana shu ma'noda ko'chada o'tiradigan inson bu taraflar bilan ham aziyat bermas